Bundan bir necha kun avval Surxondaryo viloyatida ertagi piyoz hosili yig'ib olindi va ushbu mahsulotning bir necha tonnalik dastlabki kichik partiyasi nafaqat ichki balki tashqi bozorlarga ham yetkazib berilgan. Muxbirimiz Qumqo'rg'on tumanida bo'lib, ayni yo'nalishda olib borilayotgan ishlar bilan tanishib qaytdi. Qumqo'rg'ondagi Istiqlol mahallasi aholisining aksariyati turli sohalarda faoliyat yuritsa-da, bo'sh qoldi deguncha tomorqa ishlari bilan shug'ullanadi, ekin-tekin qilib qo'shimcha daromad topadi. Hatto nuroniy otaxonlar ham o'z tomorqalarida mehnat qilib, erta bahorda nabiralarga yer chopish, urug'lik ekishni o'rgatadi. Mahalla raisining aytishicha, hududning asosiy drayveri piyoz yetishtirish bo'lib, mavjud 541 ta xonadonning barchasida aynan ushbu mahsulotdan yuqori hosil olinar ekan. Shu mahallada yashovchi Abdutolib Muxtorov 40 sotuq maydonda piyozning erta pishar navini parvarish qildi va ayni paytda har sotuq yerdan 700-730 kg'dan hosil olmoqda. Mahallamizda 150 gektarga yaqin joylarda dehqonchilik qilamiz. Erta pishar ekin piyoz mahsuloti respublikada birinchi bor mana shu Istiqlol mahallamizga chiqadi. Bu yil ham xuddi shunday bo'ldi. 22 mart kuni Sattorov Baxtiyor aka xonadonida piyoz mahsuloti eksport qilindi. 135 million daromad qildi. Hozir biz mana shu turgan xonadan Muxtorov Obitaliyev akaning xonadoni o'tgan yilki daromadini evaziga yangi imorat, chorva mollariga og'ilxonalarni qurgan. Bu yil ham bir sotikdan 700 kg'cha mahsulot beryapti. Qir sotikdan 220-230 million daromad olish ko'zda tutilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Qumqo'rg'on tumanida 7620 gektar yer maydonida sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtiriladi. Shuning 6513 gektari aholi tomorqasiga to'g'ri keladi va ushbu yer maydonlarida har yili yetishtirilgan 2 million 200 ming tonna sabzavot hamda poliz mahsulotlari ichki bozordan tashqari eksportga ham yo'naltiriladi. Undan tashqari Uyas mahallamizda bulg'or qalampiri, Istiqlol mahallamizda pomidor, Yangir mahallamizda bodring mahsulotlar yetishtirilyapti. Jalayir mahallamizda mana gulkaram pishib yetildi. Hozir eksport qilish ishlari amalga oshirilmoqda. O'tgan 2023 yilda tumanimiz 5 milliard dollarlik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qildi. Shundan 70%dan yuqorisi shu tomorqa yer egalari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Bu yil o'tgan yilga nisbatan 10-15% yuqori eksport qilish ko'zda tutilmoqda. Dar haqiqat bilganga tomorqa koni foyda. Zero bahor paytida fursatni qo'ldan boy bermay, katta yerni ham bo'sh qoldirmasdan ekin ekish, nihol qadash, umuman yerdan unumli ifodalanish turmush farovonligini ta'minlaydi. Buni qumqo'rg'onliklar ham yaxshi bilishadi.